Assalomu alaykum do'stlar. Avval forslar, keyin buyuk Iskandar, Sasoniylar saltanati, Ummaviylarni ag'dargan Abbosiylar, Saljuqiylar, Mo'g'ullar, Timuriylar davlati, Oqqo'yunliylar, Qoraqo'yunliylar. Har bir davrda yer yuzida mavjud bo'lgan jamoalarning e'tiborini qaysidir jihatdan o'ziga jalb qila olgan davlat. 7000 yillik tarixga ega qadimiy Fors imperiyasi hozirgi nomi bilan Eron Islom Respublikasidir. Eron G'arbiy Osiyo mintaqasida joylashgan davlat bo'lib, 7 davlat bilan chegaradosh. Shimolda Kaspiy dengizi, janubda Fors va Ummon ko'rfazlari bilan o'ralgan 1 648 000 kvadrat kilometr maydonda joylashgan mamlakatda 81 milliondan ortiq aholi istiqomat qiladi. Ularning qariyb 80%ini forslar va Ozarbayjon turklari tashkil etadi. Eron yaqin sharqda aholi soni bo'yicha 2-chi o'rinda turadi. Mamlakat aholisining 70%ga yaqinini 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar tashkil etadi. Shu sababdan Eron yosh va dinamik davlat qiyofasiga egadir. Mamlakat 31 viloyatdan iborat. 15 million aholiga ega mamlakatning eng gavjum shahri poytaxt Tehron bo'lib, mamlakatning o'z tarixi davomida 30 ta farqli poytaxti bo'lgan. Tehronning qardosh shahri Istanbul bo'lib, Eron Turkiya fuqarolariga vizasiz sayohat qilish huquqini beradi. Eron Islom Respublikasi nomidan ko'rinib turibdiki, musulmon davlatdir. Aholining asosiy qismi shiyalardir. Mamlakatdagi ikkinchi eng mashhur mazhab sunniylik. Olov, suv, yer va havoni muqaddas deb hisoblovchi zardushtiylik Erondan kelib chiqqan. Miloddan avvalgi qariyb 4000 yillik tarixi bilan uzviylikni hech qachon yo'qotmagan sivilizatsiyalardan biridir. Osiyo qit'asida joylashishi strategik jihatdan katta ahamiyatga egadir. Yaqin Sharq va Yevropa o'rtasida o'rnatilgan quruqlik va dengiz yo'llariga ega bo'lish orqali iqtisodiyotni mustahkamlashdan tashqari, tog'li hududda joylashgani ham qadimgi davrlarda ko'plab mudofaa urushlarida g'alaba qozonishda samarali bo'lgan. Tarixda ba'zilar forslar, ba'zilar esa parslar deb atagan. Geosiyosiy mavqe va harbiy texnologiyasi bilan g'arb tomonidan katta tahdid sifatida ko'rilgan Eronga nisbatan yillar davomida turli o'yinlar o'ynaldi. 1901 yilda mamlakatda neft topilishi bilan Eronga nisbatan Britaniya, Rossiya raqobati kuchaydi. 1940 yillarda Sovet qo'shinlarining Erondan olib chiqilishi bilan Amerikaning mintaqaga aralashuvi boshlandi. Eronda neft daromadlari ortib, modernizatsiya boshlangan bu yillarda Amerika o'z ta'sirini oshirib, shohni o'z manfaatlariga yo'naltirdi. O'lkada qisqa vaqt ichida Amerikaga nisbatan dushmanlik, anti-amerikanizm boshlandi va bu holat shoh tuzumidan shikoyatlar, noroziliklarga sabab bo'ldi. So'ngra 1979 yilda Eron Islom inqilobi bilan Islom Respublikasi barpo etildi. 1979 yil Eron uchun burilish davri bo'ldi. Xumayniy boshchiligidagi Eron Islom inqilobidan keyin butun Eron xalqining hayoti o'zgardi. Shariat qoidalari va diniy sabablarga ko'ra hayoti o'zgargan ko'plab odamlar Eronni tark etishdi. Yangi taqiqlar ko'plab odamlarning o'limiga va qamoqqa olinishiga sabab bo'ldi. Eron bugun o'zining boy tarixi va madaniyatidan tashqari yadroviy inqirozlar, hakker armiyasi, embargolar va shariat qoidalari bilan mavzuga aylanmoqda. Xo'sh, bu qoidalar nima o'zi? Eronda 9 yoshdan oshgan barcha ayollar qonuniy ravishda jamoat joylarida boshlarini yopishlari shart. Erkaklar esa kalta ishton va galstuk taqish mumkin emas. Turist bo'lsangiz ham bu qonunlarga amal qilishingiz shart. Ayollar erlarining mulki sifatida ko'rilganligi sababli ayollarni huquqlarini o'z ichiga olgan toifadagi fuqarolik qonunlari mavjud emas. Agar biror narsa noto'g'ri deb hisoblansa, oilaning erkak a'zolari zo'ravonlik bilan turmush o'rtog'ini ogohlantirishlari yoki jazo qo'llashlari mumkin. Biroq bunga hech qachon politsiya aralashmaydi. 1979 yilda qabul qilingan qonunga ko'ra, erkaklar va ayollar aqliy va jismoniy jihatdan teng hisoblanmaydi. Shu sababli ajrashgan taqdirda bolalarning vasiyligi erkakka beriladi. Eronda qizlar 13 yoshda, o'g'il bolalar esa 15 yoshda qonuniy ravishda turmush qurishlari mumkin. Lekin turmushga chiqqan qizlar o'qishga borishlari mumkin emas. Eronda ko'p xotinlikka ruxsat berilgan, lekin ko'pi bilan 4tagacha chegaralangan. Eronning umumiy qonunlari haqida eshitganingiz uchun bu sizga biroz g'alati tuyulishi mumkin. Biroq
Eron jinsini o'zgartirish amaliyotlari eng ko'p amalga oshiriladigan mamlakatlardan biri va transgender Eronda mutlaqo qonuniydir. Nauzubillah. Agar Eronda ayol zo'rlangan bo'lsa, politsiya ayolning roziligi bo'lmasa ham ayolni zo'ravonga turmushga berish huquqiga egadir, lekin darhol ajrashishlari mumkin. Qotillik, zo'rlash, Allohga va dinga qarshi chiqish, giyohvand moddalar savdosi va zararli tashkilotlar o'lim bilan jazolanadi. Jazoning yana bir turi qamchilashdir. Ko'pincha o'g'rilik va spirtli ichimliklarni iste'mol qilgan hollarda bu jazo beriladi. Eronda bugungacha bir ayolning ko'zini ko'r qilgan ayolga qasos o'laroq ko'r qilish jazosi, o'g'irlikda ayblangan erkakning qo'lini kesish jazosi kabi ko'plab jazolar berilgan. Nikohdan tashqari munosabatda bo'lgan ayollar 2 yil davomida mayit yuvish va qamchilash bilan jazolanadi. Erkak esa faqat qamchilanadi. Eronda qizlar 9 yoshdan, o'g'il bolalar esa 15 yoshdan boshlab qonun oldida aybdor deb topilib, o'lim jazosiga hukm qilinishi mumkin. Eronda 18 yoshga to'lmay turib sodir etgan jinoyati uchun qatl etilgan bolalar ko'p. Hukumatning ta'kidlashicha, Eron bolalarni qatl qilmagan. Shuning uchun ham bolalar 18 yoshga to'lgunicha qamoqxonada qatl qilinadigan kunni kutishadi. Eronda sunniy yo'ldosh televideniyasi taqiqlangan va internet hukumat nazorati ostida. Ular faqat ma'lum saytlarga cheklangan kirish huquqiga ega. Google'da qidirish yoki Gmail akkauntini ochishdan tashqari, ayollar huquqlariga oid saytlarga kirish ham bloklangan. Facebook, Twitter va YouTube taqiqlangan. Eronda sevishganlar kunini nishonlash, do'konlarda manekenlar bo'lishi, Barbie qo'g'irchoqlari, it boqish, tatuirovka qilish kabi ko'plab holatlarga taqiqlar mavjud. Shuningdek, ba'zi qo'shiqlarni tinglash, ba'zi filmlarni tomosha qilish va hatto ba'zi kitoblarni o'qish ham taqiqlangan. Lekin taqiqlar odamlarning ko'ngilxushlik qilishiga to'sqinlik qila olmaydi. Odamlar turli huquqiy bo'shliqlardan foydalanib yoki o'zlari ishlab chiqqan usullar bilan bu muammolarni bartaraf etishlari mumkin. Qisqasi, yopiq eshiklar ortida taqiqlarsiz hayot davom etadi. O'yin kulgini xohlaydigan odamlar ko'pincha yer osti klublariga borishadi yoki xususiy uylarda ziyofat uyushtirishadi. Ziyofatlarda xohlagandek kiyinishlari va xohlagancha harom ishlarini qilishi mumkin. Ushbu ko'ngilochar tadbirlar qonun talabiga ko'ra davlatdan yashirin tarz o'tkaziladi. Inqilobdan oldin vinolari bilan mashhur bo'lgan Eronda spirtli ichimliklarni iste'mol qilish taqiqlangan. Biroq mamlakatda yashirincha spirtli ichimliklar savdosi bilan shug'ullana olishadi. Bu biznes yiliga o'rtacha 700 million dollar daromad keltiradigan sanoatga aylandi. Mamlakatda alkogol juda qimmat, chunki alkogolga yetish yo'lida berilgan pora spirtli ichimliklar narxiga qo'shiladi. Spirtli ichimliklar qora bozor narxlarida sotiladi. Odamlar uyda uyushtirgan ziyofatlarda spirtli ichimliklarni bemalol iste'mol qilishlari mumkin, chunki bu ziyofatlarga tanishlardan boshqa hech kim bemalol kira olmaydi. Ziyofat uylari odatda ichkarida sodir bo'layotganlarni tashqaridan bilib bo'lmaydigan uylar va ba'zi uylarda hatto maxsus ovoz izolyatsiyasi mavjud. Mamlakatda faqat armanlarga har yili oz miqdorda spirtli ichimliklarni iste'mol qilish ruxsat beriladi. Jazolar jinoyatning og'irligiga qarab farqlanadi. Raqs kechasida qo'lga tushgandan ko'ra spirtli ichimlik ichib qo'lga tushish afzal. Qiz va yigit bilan qo'lga tushish bir jinsdagilar bilan spirtli ichimlik ichib qo'lga tushishdan yomonroq. Biror diniy arbobning motam paytida ziyofat uyushtirish oddiy kundan ko'ra yomonroq kabi ko'plab holatlar mavjud. Bu ziyofatlarda eng og'ir jazo mezbonlarga beriladi. Jazo turlari jarimadan tortib qamchilashgacha, hatto qamoq jazosigacha bo'ladi. Ko'knori ishlab chiqarish va iste'mol qilish Eronda asrlar davomida keng tarqalgan. Lekin endi bu eski biznes sifatida ko'rilgani sababli yoshlar metavitamindan foydalanmoqda. Eron metavitamin ishlab chiqarish bo'yicha dunyoda 4-chi o'rinda turadi. Eronda tayyorlangan hisobotga ko'ra, taxminan 3 million Eron fuqarosi metavitaminga qaram va aslida bu raqam bundan ham ko'proq ekanligi taxmin qilinmoqda. So'nggi yillarda qatl etilganlarning 80% giyohvand moddalarni iste'mol qilish bilan bog'liq. Ko'p yillar davomida giyohvand moddalar savdosi uchun jazo o'lim edi. Lekin joriy qilingan yangi qonun bilan o'lim jazosi to'liq bekor qilinmagan bo'lsa-da, ko'p hollarda qamoq jazosiga almashtiriladi. Mamlakatda ishqiy munosabatlar taqiqlangan, ammo
ikki xil nikoh mavjud. Muta nikohi deb ataladigan nikoh bilan soatlik, haftalik yoki oylik nikoh o'qilishi mumkin. Shu tarzda odamlar xohlagancha birga vaqt o'tkazishlari mumkin. Ishqiy munosabatlar uchun foydalaniladigan yana bir usul avtomobillardir. Ma'lum mahallalarda tunda mashinalar doira chizib, yonma-yon kelgan mashinalarda mashinadan mashinaga muhabbatlasha boshlaydilar va bu jarayon qo'lga tushmaslik uchun joyini doimiy ravishda o'zgartirish orqali davom etadi. Telefon raqamini berishga ikkilangan qizlar uchun ham yechim topishgan. Erkaklar o'zlaridagi ikkinchi uyali telefonni qizlarning derazasidan uloqtirishadi va shu tariqa suhbat boshlanadi. Tehron dunyodagi havosi eng iflos shaharlardan biri hisoblanadi. Havosining ifloslanishi va unga bog'liq bo'lgan turli kasalliklar tufayli kuniga o'rtacha 27 kishi vafot etadi. Mamlakatning rasmiy tili fors tilidir. Biroq bundan tashqari arab, turkman, ozarbayjon va kurd tillarida gaplashishadi. Eron quruq mamlakat. Yozda harorat 50 darajaga yetishi mumkin. Davlat mamlakatning har bir hududiga suv yetkazish uchun kariz deb ataydigan suv kanallaridan foydalanadi. Qish oylari odatda qisqa va salqin. Yer yuzidagi eng yuqori harorat Selsiy bo'yicha 70.7 daraja tashkil qiladi. Bu harorat Erondagi Lut cho'lida aniqlangan. Ayni vaqtda Eron yaqin sharqdagi eng yaxshi chang'i markazlaridan biridir. Eron yaqin sharqdagi boshqa mamlakatlardan farq qiladi. Hududidagi tog'lar tufayli yuqori konchilik salohiyatiga ega. Dunyodagi eng yirik turkuaz, feruza va rux sink ishlab chiqaruvchisi hisoblanadi. Daryolar tufayli dehqonchilik imkoniyatlari yuqori. Yong'oq, zafaron, kungaboqar va meva ishlab chiqarish bo'yicha dunyoda birinchi o'rinda turadi. Mamlakat oshxonasining asosiy mahsuloti guruch hisoblanadi. Osh bilan taqdim qilinadigan kores deb nomlangan suvli taomlari Eron taomlari madaniyatining asoslaridan biridir. Ular ovqatlarida ko'p hollarda zafaron, quritilgan limon, dolchin va maydanoz ishlatishadi. Shu bilan birga Eron dunyodagi eng yirik ikra ishlab chiqaruvchi hisoblanadi. Eron dunyoda yetakchi bo'lgan yana bir soha rinoplastika. Ayniqsa mamlakatda ayollar orasida rinoplastika moda darajasiga yetgan. Hatto operatsiyadan keyin taqiladigan burun bandlari aksessuarlar sifatida ham ishlatishadi. Eron dunyodagi neft zaxiralarining deyarli 10%ga ega va yaqin sharqda ikkinchi yirik neft ishlab chiqaruvchisi hisoblanadi. Kuniga o'rtacha 4 million barrel neft oqimi ta'minlanadi. Biroq bunga qaramay Eron boshqa neft qazib oluvchi yaqin sharq mamlakatlariga nisbatan juda yomon iqtisodiyotga ega. Bir o'zbek so'mi bugungi kunda 3.69 Eron realiga tengdir. Ular ishlab chiqqan yadro texnologiyalaridan bezovta bo'lgan Amerika Qo'shma Shtatlari tomonidan ko'p yillar davomida ularga nisbatan qo'yilgan kuchli embargo natijasida tashqi dunyodan deyarli bexabar bo'lgan yopiq iqtisodiyot va ijtimoiy va madaniy tuzilishga ega bo'ldilar. Biroq 2016-yilning birinchi choragidan boshlab AQSh tomonidan embargoning yumshatilishi natijasida ularning iqtisodiyoti oldingi siljishda katta sur'atga ega bo'lib, rivojlanayotgan global turizm iqtisodiyotining bir qismiga aylandi. Kim qilgani yoki kim tomonidan qilingani noma'lum. Tehron aeroportining tomida kimdir tomonidan chizilgan yahudiylarning yulduz imzosi bor edi. Taxminlarga ko'ra bu belgi deyarli 30 yil davomida turgan va bu ma'lumot Google tufayli topilgan. Ushbu ma'lumotdan so'ng hukumat darhol bu belgini yo'q qildi. Eron shuningdek dunyodagi eng katta hakkerlar armiyasiga egadir. Eron yadroviy inshootida bir necha yillar avval dunyodagi birinchi kiber tuzilma qo'llanilgan va inshootning aksariyati ishlamay qolgan. Xorijiy davlatlar tomonidan tayyorlangan Stuxnet nomli virus keltirgan zararni bartaraf etish Eronga uzoq vaqt va milliardlab dollarga tushdi. O'sha paytda Eronning yadro texnologiyasini rivojlantirishga qaratilgan harakatlari tufayli AQSh va Eron jiddiy kelishmovchilikni boshdan kechirayotgan edi va AQSh Eronga nisbatan og'ir sanksiyalar va savdo embargolarini joriy etayotgan edi. Eron o'zida ishlab chiqqan texnologiya bilan Isroilni xaritadan o'chirib tashlash bilan tahdid qilardi. Shuningdek, yadroviy sohada ishlayotgan Eronlik muhandis va olimlar birin-ketin hujumga uchrash oqibatida vafot etayotgandi. AQSh va Isroilning hacker hujumlari tufayli raqamli xavfsizlik choralarini oshirishga majbur bo'lgan Eron endilikda dunyodagi eng katta hacker armiyasiga ega bo'lganligi ma'lum bo'ldi. Bugungi hujumlar virtual muhitda ekanligini va xorijiy tahdidlarga qarshi ehtiyot choralarini ko'rish zarurligini ta'kidlagan Eron boshqaruvi kompaniyalari bilan ko'plab Eronlik yoshlarni mamlakat kiber armiyasiga jalb qildi.